Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli tomosha qilayotganlar, shu videoda mana Sankt-Peterburg shahridan suvi bo'yidamiz, mana chaykalar. Chaykalar mazza qilib mana namalashyapti deymanmi, maza qilib tushyapti deymanmi. Sizlarga videoga olaman desam kelishib o'ynashyapti. Mana haligi kaptarlar o'ynaydigandek qilib bular ham o'ynay berishyapti. Mana paraxodlar, odamlar o'sha chiqib mesta-mestalarga o'tirishibdi. Mesta-mestalarga o'tirib olgandan keyin 4 soat aylantiradi. Ichi kemalarga o'tiradigan tochkasidamiz mana. Kemachalar tayyor turibdi, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, mana chaykalar maza qilib uchyapti. Hammaga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Shu chiroyli manzaralarni sizlarga ilindim.